Aholi daromadlarini oshirishda tomorqaning imkoniyatlari beqiyos. Bugungi kunda bir yilda 2-3 marta hosil olib, millionlab daromad topayotgan oilalar soni kun sayin oshib bormoqda. Tomorqa yer egalari tomonidan o'tgan yili ichki bozorga 1 million 926 ming tonnadan ortiq poliz va sabzavot mahsulotlari yetkazib berildi. Qarib 300 million dollarlik mahsulotlar xorij davlatlariga eksport qilingan bo'lsa, shuning 15%ini meva sabzavot tashkil qiladi. Intensiv bog'lar, uzumzorlar tashkil etish, takroriy ekinlar va kartoshka yetishtirishni ko'paytirish evaziga oziq-ovqat xavfsizligini ta'minlashga, aholi ehtiyojini qondirishga, bozorlarni to'kin qilishga erishilmoqda. Viloyatda ayni paytda 65 900 gektar tomorqa yerlari mavjud bo'lib, shundan 20 700 gektarida sabzavot, 10 600 gektarida poliz, 6 100 gektarida kartoshka, 8 500 gektarida dukkakli va moyli hamda boshqa ekinlar yetishtiriladi. Aholining tomorqa madaniyatini oshirish, yanada ko'proq hosildorlikka erishish, kam ta'minlangan oilalar sonini kamaytirish uchun odamlarga dehqonchilik ilmini o'rgatish muhim ahamiyat kasb etadi. Bu borada fermer, dehqon xo'jaliklari va tomorqa yer egalari Qashqadaryo viloyat kengashi tomonidan samarali ishlar amalga oshirilmoqda. Tomorqaning har bir qarich yeridan unumli foydalanish, tuproq iqlim sharoitidan kelib chiqib ekinlar ekish, agrotexnik tadbirlarni o'z vaqtida o'tkazish, takroriy ekinlarni yetishtirish borasida aholiga tushuntirish bilan birga zarur ko'maklar ham ko'rsatilmoqda. Qarshi tumanining Xonobod mahallasida 8 mingdan ortiq aholi istiqomat qiladi. 145 ta xonadon mavjud bo'lib, oqova suvining yo'q ligi sababli aholi tomorqadan foydalana olishmagan. Viloyat fermer, dehqon xo'jaliklari va tomorqa yer egalari kengashi qoshdagi jamg'arma hisobidan hududga 4 ta artezian quduq qazib berildi. Natijada 9 gektardan ortiq tomorqa maydonlariga obi hayot chiqarildi. Xonobod mahallasida yerlar kengayib, aholi soni ko'paygani uchun bizga suv tanqisligi bor edi. Mana hozir shuning uchun tomorqadan foydalana olishmagan. Ekkan ekinlarimiz ham yozga kelib issiq havodan qurib qolgan. Hozir kunda artizan quduqlari qazildi, suv yetib keldi xonadonlarga. Aholimiz xursand bundan. Mana ekin tekin qilishni boshlashdi. Kimdir pomidor ekdi, kimdir ko'katlar ekib yetishtirdi. Bulg'or qalampiri ro'zg'origa foydalanib daromad ko'rmoqda. Yerdan unumli foydalanish eng avvalo aholining bandligini ta'minlash, daromadi va farovonligini oshirish, kambag'allikni qisqartirish hamda oziq-ovqat mahsulotlariga bo'lgan ichki talabni to'liq ta'minlashda muhim ahamiyat kasb etadi. Artizan quduqlarining ishga tushirilishi esa imkoniyatlarni kengaytirmoqda. 150 metr chuqurlikdan chiqarilgan obi hayot bugun xonadonlarga kirib bordi. Fayzulla Berdiyev 74 yoshda tomorqadan foydalanish imkoniyati tug'ilganidan xursand. Farzandu nabiralari bilan birga dehqonchilik qilishni boshlashdi. Birinchi marta pomidor, bodring, bulg'or qalampiri ekib, ro'zg'orlari uchun foydalanishdi. Ikkinchi ekin sifatida baqlajon, sholg'om, turp, sabzi, ko'katlar ekishdi. Yaratilayotgan imkoniyat va imtiyozlardan mahalla aholisi mamnun. Bugun katta niyatlar bilan yillar davomida foydalanilmay kelingan tomorqa yerlarga ishlov berilib, ekin tekin qilinmoqda. Poliz va sabzavot mahsulotlari o'zlaridan chiqib, ro'zg'orlarga fayz baraka kirganidan xursand odamlar issiqxona qurishni, nihollar ekishni niyat qilishmoqda. Koson tumanidagi Boyg'undi mahallasida 5 mingdan ortiq aholi istiqomat qiladi. Mingdan oshiq xonadon bo'lsa, shuning 50 tasiga oqar suv yetib bormas edi. Bahorda ekilgan ekinlar yozga kelib qurib qolar, odamlar ham mehnatiga, ham xarajatiga kuyardi. Odamlarning murojaati bee'tibor qoldirilmadi. Viloyat fermer, dehqon xo'jaliklari va tomorqa yer egalari kengashi jamg'armasi mablag'lari hisobidan 72 metr chuqurlikdan artezian quduq qazilib, suv chiqarildi. Bugun mahallaning barcha xonadonlariga oqar suv kirib bordi. 328 gektar tomorqa yerlardan to'liq foydalanish imkoniyati yaratildi. Yaqin-yaqingacha suv yo'qligidan qurib qaqshab yotgan tomorqalarga hayot kirib bordi. Odamlar 2-3 marta ekin ekib, daromad olishni boshlashdi. Mahallamizdagi aholilar yuqori qismida joylashgani uchun ularga suv yetib bormasdi. Shuning sababli ular dehqonchilik qilolmasdi. Qilgan taqdirda ham qurib ketardi. Hozirgi kunda fermerlar kengashi tomonidan qurib berilgan artizan qudug'imizdan oqilona foydalanib, dehqonchilik, chorvachilik bilan shug'ullanib kelmoqda. Bu suv kecha kunduz aholi xonadonlarga yetib boryapti. Suvni isrof qilmasdan navbat-navbat foydalanib kelmoqda aholimiz. Pomidor, kartoshka, har xil turdagi oziq-ovqat mahsulotlarini yetishtirib, ehtiyojdan ortganini bozorlarimiz rastalariga chiqarmoqdalar. To'ychi Normuminov 20 sotixli tomorqasining bir qarchini ham bo'sh qo'ygani yo'q. Yiliga 3 marta ekin ekib hosil olyapti. Mujazgina tomorqada pomidor, bodring, bulg'or qalampiri, piyoz, baqlajon, sholg'om, oshqovoq va shuningdek ko'katlar ekib hosil oladi.
qiladi. Bu xonadonda bozordan deyarli poliz va sabzavot mahsulotlari sotib olinmaydi. Mevali daraxtlarning hamma turidan bor. Ruzg'ordan ortgani bozorga chiqariladi. Birgina ko'katlarning o'zidan 10 million so'm. Meva sabzavotlar bilan qo'shib hisoblaganda bir yilda 30 million so'mgacha daromad ko'rishmoqda. Tomorqa ota-bobolarimiz aytgandik, xazina manbai. Faqatgina unga vaqtiga ekib, 2-3 marta hosil olsa, unda ham o'zi yedigan mahsulot chiqadi. Bozordan sota olmaydi, toza sifatli. Qolaversa, ortganini bozorga sotamiz, ham bozorni boyitishga xizmat qilamiz. Bozorda arzonchilik bo'lishiga o'zimizda ozgina bo'lsa ham sizamizni qo'shgan bo'lamiz. Mana men 20 sutlik tomorqam bor. Shundan 0.7 sotga baliqxona qilganman. Bunda 600-700 ta chavoq tashlangan. 1 kilodan olsagam, salkam 1 tonna baliq olaman. O'zimiz yeymiz. Ortganini bozorga chiqarib sotamiz. Undan keyin kartoshka ekkanmiz bahorda, erta bahorda. Kartoshkadan ham shu yil yaxshigina daromad oldik. Sholxom, sabzi, baqlajon, hamma mahsulotni o'zimiz yetishtiryapmiz. O'zimizni xonadonda iste'mol qilamiz, ortganini bozorga chiqarib sotamiz. 20 million kredit olib issiqxona qurganman. Shu yil 800 ta bodring ko'chat ekkandim, 200 ta pomidor ko'chat ekkandim. Pomidor hozirgacha bozordan sotib olganim yo'q, ortganini sotdik ham. Shu panikda bodringni hisobidan 12 million bozorga sotib daromad qildik. Hozir ikkinchi ekinni ekkanmiz yana bodring. Xudo xolasa 15 kunlarda chiqadi. Demak, bir qarich ham yerni bo'sh turganini ko'rmayapmiz-da. Bo'sh tursak, bu endi mana nafaqadan odammiz. Birinchidan harakat qilsak sog'lom bo'lamiz o'zimiz, ikkinchidan daromad kiradi. Shuning uchun ham bo'shtirmayman, nabiralarga o'rgatyapmiz. Mehnat tagi rohat degan eski ota-bobolarimiz mehnat qilsa hamma narsaga erishsa bo'ladi. Ham sog'lom bo'lamiz, ham daromad bo'ladi. Tomorqada 2 sotixli issiqxona ham mavjud bo'lib, joriy yil 1 mavsumda 5 tonna bodring hosili olindi va 15 million so'm daromad ko'rishdi. Tomorqadagi 70 tub anor daraxtidan har yili 1 tonna anor yig'ishtirib olishadi. Izlagan imkon topadi deganlaridek, Tuchi Normirov xonadonida intensiv baliqchilikni ham yo'lga qo'ydi. Ayni paytda bu yerda 600 ta baliq chavog'i parvarish qilinyapti. Tomorqa 7 xazinaning biri deyishadi. Mana sizni tomorqangizni ko'ryapmiz, hamma narsa ekilgan. Bozordan biror nima sotib olasizlarmi? Yo'q, xudoga shukr, mana tomorqamizda o'zimiz hamma narsani yetishtiramiz. Mana farzandlar, nevaralar birgalashib ish qilamiz. Hovlimizda bir qarich joyda ham bo'sh qo'ymaymiz. Pomidor, mana baqlajon ko'rib turib, sholg'omlar, pomidorlar hammasi o'zimiz mahsulotimiz. Hatto bodringimiz chiqib, yil 12 chiqib turadi mana. Shu bodringni daromaddan o'tgan yil chiroyligina to'y qildik. Kelin oldik, nevaralar sunnat to'y qildik, ish qilib ruzg'orimizga ancha shu yordam barakada. Tomorqada kim ishlaydi? Ko'proq. Ko'proq xo'jayin boshchiligida birgalashib ishlaymiz. Xo'jayin ertalab hammamizni ishga jalb qiladi. Mana nevaralar, kelinlar, xudoga shukr, hammasi orqamizga ergashib, biz nima qilsak shular ham shu ishni qilishadi. Hammamiz birgalikda ertalab bir ishga kirishsak, bir pasta ish tugaydi. Qo'shnilarimizga ko'chatlar qilib berganman o'zim. Mana shu ko'chatini ham o'zim qilaman bodringlarda. Keyin qo'shnilarga ilinaman. Shu bir yashik, bir yashik qo'shnilarga, qayin singillarga uzataman. Hozir mana tomorqangizga kelishda qarag'ay ko'chatlariga ham ko'zim tushdi-da. O'zimiz ekkanmiz. Urug'dan ekilgan. Urug'dan sitib olamiz-da, urug'dan ekib ko'kartirganmiz shularni ham. Anjirlarga ham ko'zimiz tushdi. Anjirlar ham bor, xudoga shukr, anjirlarimiz ham bor. Viloyat fermer, dehqon xo'jaliklari va tomorqa yer egalarini qo'llab-quvvatlash jamg'armasi hisobidan mahallalarga aholiga berilayotgan ko'mak oilalarning daromadini oshirishga xizmat qilmoqda. Subsidiya asosida issiqxonalar qurib berilmoqda. Tik quduqlar qazilib, tomorqalardan samarali foydalanish imkoniyatlari yaratilyapti. Bir mahalla bir mahsulot tamoyili yanada kengroq yo'lga qo'yilmoqda. Aholining tomorqa madaniyatini oshirish, yanada ko'proq hosildorlikka erishish, kam ta'minlangan oilalar sonini kamaytirish uchun odamlarga dehqonchilik ilmini o'rgatishga ham alohida e'tibor qaratilyapti. Ba'zilar mahkamasining suv tanqis bo'lgan hududlarda artizan quduqlar qazish va ularga subsidiyalar ajratish to'g'risida qaror qabul qilingan. Ushbu qarorga asosan viloyatimizda bir qancha ishlar amalga oshirildi va qazilgan ko'plab quduqlarga subsidiya mablag'lari ajratib berildi. Bu ajratib berilgan subsidiya mablag'lari hisobidan qazilgan quduqlarda aholi xonadon tomorqalaridan unumli, samarali foydalanish, 2-3 marta hosil olish, ularning o'zini birinchi navbatda oilaviy ehtiyojlarini qondirgan bo'lsa, ortiqchasini bozorlarda sotib, daromad topish imkoniyatlari yaratildi. Bundan tashqari, O'zbekiston Respublikasi fermer, dehqon xo'jaliklari va tomorqa yer egalarini qo'llab-quvvatlash jamg'armasining mablag'lari hisobidan viloyatimizga 150 dan ortiq
küçük hacimdeki artizan kuduklar hem kazı verildi. Bunlar o işi taşabuzkarlarının organ kreditleri sabıdan kazı verildi. Bu mablaklar şu taşabuzkarlarına 7 yıl müddette 3 yıl imtiyazlı devre bilen 14% ecretildi. Bu hem öz nöbette şu taşabuzkarlar özlerinin tomorqa yerlerden önümlü ve semeralı faydalanıp toprak daromad alış imkoniyatlarga ega bo'ldi. Amalga oshirilayotgan samarali loyihalar, qo'llab-quvvatlash va imtiyozlar odamlarga mehnat qilishi va daromad topishi uchun keng imkoniyatlar yaratmoqda. Bir so'z bilan aytganda, odamlarning moddiy ahvoli, farovonligi, turmush kechirish darajasi oshyapti va o'z navbatida bozorlarning to'kinligi ta'minlanyapti.